O'zgacha kayfiyat. O'zgacha kayfiyat. Samimiy tilaklar. Ayni daqiqalarda tabrik vaqti. Tabrik vaqti. Tabrik. Allo, assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Barnoxon opamizning raqamlari bilan bog'landikmi? Ha, men. Opajonim, sog'misiz, salomatmisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi, opajonim? Rahmat, Xudoga shukur. Avvalambor payg'ambarimiz ummati bo'lgan tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin, opajon. Rahmat. Biz "Tilaklarim siz uchun" loyihasidan to'g'ridan to'g'ri jonli efirda muloqot qilyapmiz. Shu loyiha boshlovchisi Yasmina bo'laman. Opajonim, sizning xursandchilik kunlaringizda, tavallud ayyomingizda bizning loyihamizga kutilmagan maktublar yetib kelibdi. Opajon, nima deb o'ylaysiz? Bir taxmin qilib ko'rasizmi, bizning loyihamizga kimlar murojaat etgan bo'lishlari mumkin? Singlimda. Xabaringiz bormidi yoki ko'nglingiz sezdimi, opajonim? Umuman kutganman bo'lishi. Sizni juda juda ham yaxshi ko'ruvchi mehribon singiljoningiz Shahloxon opajonimiz yo'llab qolibdilar va ularga qo'shilib qolishadilar. Nevarangiz Jahongir, Imronbek, jiyaningiz Oymomaxonlar ham mana shunday maktublarimizga qo'shilib qolishar ekanlar, opajonim. Rahmat. Opajon, shunday mehribon jigaringiz, singiljoningiz sizga atab yo'llagan dilnoma maktublarni o'qib yetkazib qo'ysam maylimi? Mayli, mayli. Marhamat, opajonim. Niyat qiling, yomon bo'lmasin. Orzu qiling, armon bo'lmasin. Yangi kunni qarshilang asta. Alloh yo'llaringizga omad bog'lasin. Dildagi mehringiz bo'lmasin ado. Aziz boshingizni asrasin Xudo. Qalbingiz doimo quvonchga to'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Assalomu alaykum, o'zimning mehribonim, jonajon opajonim. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Avvalambor Allohimga ming shukrlar aytamanki, sizdek opajonni menga hadya etganiga. Ilohim, bizni farzandlaringizni baxtiga doimo sog' salomat bo'lib yuring. Doimo yonimizda bo'lib yuring. Opajonim, sizni juda juda ham yaxshi ko'raman. Ilohim, oramizdagi mehr oqibatlarimizga hech qachon ko'zlar va nazarlar tegmasin. Opajonim o'zimning. Opajonim, agarda dilingizni bilib bilmay og'ritib qo'ygan bo'lsam, men nodon singiljoningizni kechiring. Sizni juda ham hurmat qilaman, yaxshi ko'raman. Opajonim, sizga qancha rahmatlar aytsam ham juda ham oz. Sizni juda juda ham yaxshi ko'raman. Opajonim o'zimning. Mening mehribonim, mehrligim, tanhogina qadrligim, matonatli sabrligim, jon opam, jonim opam. Yuzlari to'lin oyim, ipakday ko'ngli muloyim, o'zimning gul chiroyim, jon opam, jonim opam. Tong misol beg'uborim, yolg'izim betakrorim, gul rayhon bahorim, jon opam, jonim opam. Dildan yaxshi ko'rganim, doim holim so'raganim, onam kabi yaqinim, jon opam, jonim opam. Mening mehri giyohim, qalbi esa daryoyim, dunyo ichra dunyoyim, jon opam, jonim opam. Qoshu qora kunduzim, oyu quyosh yulduzim, mehri ummon dengizim, jon opam, jonim opam. Opajonim, sizni yana bir bor shukronalik ayyomingiz bilan chin qalbimdan yana muborakbod etaman deya singiljoningiz Shahloxon opajonimiz mana shunday ajoyib dilnoma maktublar bilan o'z maktublarini yakunlab qolibdilar, opajonim. Rahmat. Opajonim, hozirda loyihamiz orqali bizning ovozimiz esdalik uchun yozib olinmoqda. Sizning ham mehribon jigaringizga, Shahloxon opajonimizga aytar maktublaringiz bo'lsa, yo'llab qolishingiz mumkin, opajonim. Rahmat, o'zi ham sog' bo'lsin. Balosin boshiga omon bo'lsin, ilohim. Yig'layapman-da. O'zi ham sog' bo'lsin, rahmat. Ko'p yashasin, ko'p yillar yashasin men uchun. Aytganingiz Nevaralarimni katta qilguncha, nevaralarim katta bo'lguncha birga yonimda bo'lsin, ilohim. Ilohim. Bolasini baxtiga sog' bo'lsin. Rahmat. Aytganingiz kelsin, opajonim, samimiy tilaklaringiz uchun sizga ham rahmat. Opajonim, biz ham loyihamiz orqali sizni chin qalbimizdan tabriklab qolamiz. Bugungi shukronalik ayyomlaringiz muborak bo'lsin, opajonim. Bugungi tavallud ayyomingizni o'zgacha va fayzli o'tkazib oling. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mayli, sizlar ham sog' bo'linglar, charchamanglar. Rahmat, opajonim. Mana bu tarona aynan siz uchun. Taqdir bizni har tomonga olib ketdi. Sho'xligimiz ota uyda qolib ketdi. Tirnog'idan kim ayirar ayting etni. Yiroqmiz-u ammo yaqin ko'ngillarimiz. Ming xavotir uyg'onadi bitta jonda. Ko'risholmay qolsak agar har zamonda. Hech bo'lmasa gaplashamiz telefonda. Oqibatli go'zal opa singillarimiz. Singillarimiz, opa singillarimiz. Oqibatli go'zal opa singillarimiz. Singillarimiz, opa singillarimiz. G'ubori yo'q qorday oppoq ko'ngillarimiz. Ota uyda yo'qdir sira armonimiz. Shodliklarga to'la o'tdi har onimiz. Parvarishni qoyil qildi bog'bonimiz. Bitta bog'ni go'zal atir gullarimiz. Oshiqamiz bir-birimiz ko'rmoq uchun. Gurunglashib mazza qilib kulmoq uchun. Bolalikni eslab mazza qilmoq uchun. Shunaqangi qalbi qaynoq jigarlarimiz.